Hammaga assalomu alaykum. Biz Farg'ona shahriga keldik. Radeskiy Skin klinikaga elektronik firmasini Dermavi apparatini topshirishga. Mana bu bilan Xudo xohlasa 3-apparatligi, undan oldin Galileo Spectra, Highlight apparatlarni qo'yganmiz. Tabriklaymiz. Pullar sizga. Dilshod Davlatich bu klinikani bosh shifokorlari yaqinda Koreyaga borib keldilar. Elektronik kompaniyasini o'ziga o'sha yerda borib o'qib ko'rib keldingiz. Hammasini o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Yoqdimi sizga apparat, o'zi boshqa apparatlar haqida, elektronik firmasi haqida nima deya olasiz? Albatta Ulug'bek, avvalambor Koreyaga bo'lgan safarimiz tashkilotchilarga minnatdorchilik bildiramiz. Biz Koreyani elektronik kompaniyasi 2 kun aynan shu apparat bo'yicha o'qishda bo'ldik. Dermavi apparati haqiqatdan bizda katta taassurotlar qoldirdi. Biz o'quv jarayonlarida bu apparatda har qanday detallari, har qanday ishlash jarayonlari bilan tanishdik. Bu apparatni preimуществолari, ya'ni yuksaklik darajalari shu bizning sohamizga tegishli bo'lgan har qanday qon tomirli kasalliklar bo'ladi, ugri kasalliklarda, rozatsiya kasalliklarida, gemangioma, gematomalarda, telangiektaziya, kupiroz kasalliklarida va venalar yuqoriga chiqib tashqariga chiqib qoladigan holatlarda biz bemorlarimizga bu apparat bilan ancha yordam berishni maqsad qilib qo'yamiz, xudo xolasa. Ishonchingiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Xudo xolasa yana boshqa apparatlarni qo'yib birga ishlashga xudo xolasa umid qilamiz. Rahmat sizlarga. Xudo xohlasa. Rahmat.